Assalomu alaykum, pazanda muslima kanaliga xush kelibsiz. Bugun haqiqiy karis kasalda kimchi qilamiz. U uchun karamimizni yaxshilab yuvib olamiz va ekranda ko'rgan shaklingizga keltirib kesib olamiz, ya'ni to'rtga bo'lib olamiz. Juda maydalab tashlash kerak emas. Ekranda ko'rganingizdek chiroyli qilib kesib olamiz. Biz O'zbekistonda Xitoy karami deydi. Aynan shu karamdan bo'lish kerak va har bitta bargiga tuz sepib chiqamiz. Tuzda obshi sepilmaydi. Har bitta bargiga sepib, ishqalab chiqamiz ekranda ko'rganingizdek va 4-5 soatga qoldiramiz. Turpimizni yaxshilab yuvib olib, uni ham ingichka qilib, uzun-uzun qilib, somoncha shaklda kesib olamiz. Va qaylasini tayyorlab olamiz. U uchun 1 stakan suvni qozonchaga solib, 2 osh qoshiq guruch unini solib pishirib olamiz. 1 osh qoshiq shakar solamiz va ekranda ko'rgan quyomizga keltirib olamiz. Idishim blenderimizga piyoz, imbir, chesnok solib yaxshilab aralashtirib olamiz. Guruchli qaylamizga imbirli, ya'ni zanjabilli qaylamiz solamiz. 15 gram baliq sousi, 15 gram yiri qalampir, 15 gram mayda achchiq qalampir va bitta limon suvini solamiz. Limon suvi solish shart emas, men yaxshi ko'rganim uchun solaman. Turpimizga aralashtirib olamiz va ancha vaqt turgan karamlarimizni sovuq suvga yuvib olamiz. Qaylamizni har karam bargiga qaylamizni surtib chiqamiz. Har bittasiga surtish kerak. Bitta ham yaprog'i qolib ketmasligi kerak. Yaxshilab surtib olamiz. Orqalariga ham surtib, dam olishga idishga solib qo'yib qo'yamiz. Kimchimiz qancha ko'p tursa shuncha mazali bo'ladi. Maslahatim, bir hafta 10 kundan keyin yeyish maslahat beraman. Ammo 1-2 kundan keyin ham iste'molga tayyor bo'ladi. Yoqimli ishtaha.